Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar hamda kanalimiz a'zolari. Bugungi videolarimiz yozda, bahorda, kuzda foydalaniladigan xonadonlar uchun беседка, karavot va качели haqida bo'ladi. Mana shuni nasib bo'lsa bitta layk bosib, o'tkazmasdan ko'rishlaringizni so'rab qolamiz. Shundaki, hozirgi ko'rib turgan беседка ngiz 8-10 kishiga moslashgan беседка. Bu hamda ustidan yomg'ir o'tmaydi. Bu shu qulayligi shundaki, xonadonda, hovlilarda qo'yiladi. O'rtasida bemalol o'sha 10 kishilik dasturxonni qilib oilaviy o'tiradigan беседка. Bularni o'zida joylashgan yorug'lik tarqatuvchan chiroqlar o'rnatilgan hamda telefon zaryadga qo'yish uchun включатель lar, vilkalar o'rnatib beriladi. Bunda keyin mana ko'rib turgan haytek usulda va klassik usulda ishlangan chiroyli qurillisimon, o'tirganda ham mazza qilib o'tiradigan беседка yasab beramiz hamda sotiladi. Bularni narxini aytib o'ting deganlar uchun asosiy sizlar uchun narxi qiziq bo'ladi. Bularni 6 800 000 so'mga yasab beryapmiz. Xo'p, доставка miz O'zbekiston bo'ylab bor, доставка si kelishgan holda. Endi keyin ko'rib turgan качели klassik usulda богатый качели. Endi богатый desak ham chiroyli качели larimiz. Xo'p, Qashqadaryo viloyatida Shahrisabz tumanida yasaladi mana shu narsalar. Bu качели miz bemalol 4 kishi, 5 kishini ko'tara oladi, baquvvat yasalgan. Ushbu качели miz polikarbonat plastik qoplamani qoplangan hamda yonlariga chiroyli qilib gul berilgan. Orqa qismlari MDF dan ishladik. MDF bu suyanganda botmasligi uchun ham chiroyli ko'rinish uchun ishlangan. Yonidagi qismlari ham ancha muncha mehnat qilib, xo'p, shohona qasonda yasalgan. Kimga mana shunaqa качели kerak bo'lsa, bemalol pastki raqam aloqada, telefon raqami pastda qoladi, aloqada chiqishlaringiz mumkin. Mana shu качели miz bu 7 million so'm yasab beriladi. Xo'p, доставка miz bor. Доставка miz O'zbekiston bo'ylab. Xo'p, asosan доставка miz Samarqand, Qashqadaryo, Jizzax, Sirdaryo, hammasi доставка ga kelishgan holda. Xo'p, заказ qilmoqchi bo'lganlar 10 kun, 15 kun vaqt ichida yetkazib beriladi. Endigi ko'rib turgan so'ringiz bu 3ga 2,5 so'ri. Bu ham shohona, klassik usulda yasalgan. Bu so'rilarimiz pol taxtasi bo'lmaydi. Mana shu turish narxi 4 800 000 so'm. Kimga mana shunaqa so'ri va качели yoki беседка kerak bo'lsa, kimgadir заказ qilmoqchi bo'lsa yoki 10-15 kishilik kattaroq kerak bo'lsa, bularni заказ orqali bemalol заказ qilishingiz mumkin. Xohlagan usulingizda yasab beramiz.